Vafot etgan dugonam bilan yoshligimizdan o'rtoq edik. Hech qachon ayrilmasdik va bir-birimizga doim birga bo'lamiz deb so'z bergandik. Afsuski, bir oy oldin u avtohalokatda vafot etdi va o'zimga kelolmadim. Bir kuni uyimda o'tirganimda uni telegramidan menga xabar berdi. Xabarni ochib titrab ketdim. U yerda "Seni juda ham sog'indim, bu yerda zerikib ketyapman" deb yozilgan edi. Kimdir hazili shekilli deb e'tibor bermadim, lekin g'alati bo'ldim. Ertasi kuni kechasi soat 2:17 da yana bir xabar keldi. "Men qabrdan chiqdim, yoningga ketyapman" degan. Judayam qo'rqib ketdim. Bir soat o'tar-o'tmas eshigim taqillay boshladi.